Sotildimi akajon? Ha ha, sotildimi, sotilmadimi? Arafasiga. Arafasigami, nechiga? 7-2 ga mayli aka, sotilsin. Yil nechida? 12. Mayli, olgan odam yaxshi kunlarga minsin, mayli. 7200 ga 12. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Bek Buxoro kanali obunachilari hamda Muxish blogus. Assalomu alaykum barchaga do'stlar, uzoq yaqindan ko'rib turganlar. Ko'rib turganlaringizda yana zontik chaplar akamiz bilan birga xizmatdamiz sizlar uchun, shu mehnatlaringiz uchun arzimagan like bosinglar do'stlar, like bosish bepul. Aziz obunachilar, mana biz sotilgan mashinalar narxlarini syomka qilyapmiz. Videolarimiz yoqsa bittadan like bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podchastka tugmasini bosishni unutmaysizlar. Shunaqangi ob-havo injiqliklariga qaramasdan biz siz aziz obunachilar uchun xizmatda. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi 28 mart 2021 yil. Muxish blogus kanaliga o'tib, Bek Buxoro kanaldan deb kommentariya qoldirishlarini so'rab qolamiz. Ukamiz ham Buxoro avtomobil bozorini hamda sotilgan uylar kanali bor, sotilgan uylar kanaliga ham o'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Qani biz videorolikni boshladik. Sparkdan so'raymiz. To'g'ri sotildimi? Sotildimi yo'q qaytdimi? Nechidan qaytdi? Yili nechi? Yili nechi? 17. Nechidan qaytganini ayting. 5.5 dan qaytdi, 17 min shuna. Shoshmang, assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? Yili nechi? 16 savdo bo'lmapti Spark avtomashinamiz. Va onlarga yuzlanamiz. Sotildimi aka? Nechidan qaytdi? Assalomu alaykum. 8400 dan qaytdi. Yili nechi? 20. 8400 dan qaytdi 2020 yil. Xo'sh. Tog'ajon, nechiga sotildi, shoshmang? Yili nechi? 18-7 mingga sotilibdi Spark. Aka sotildimi? Nechidan qaytdi? 6200 dan yili nechi? 17-6200 dan qaytibdi aziz obunachilar. Sotildi mi aka? Nechiga sotildi? 8.5 yil nechi? 2019 8.5 ga sotilibdi. Mana. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Nechiga sotildi? Yo, nechiga sotildi? 6000 ga yil nechi edi buni? 2015. 6000 ga sotildi deylar. Xo'sh. Sotildimi, to'g'ri? Nechiga? 3300 yil nechi? 3300. 2000-chi yil 3300 da sotilibdi tog'im mashinalari. Spark so'raymiz. Aka sotildimi, assalomu alaykum. Nechiga? 5.5 yil nechi? Yilini aytmadilar. Aka shoshmang birog'iz. Intervyu olaylik. Tushunmaydi. Sotildimi bu? Yana sotiladi shugili. Odam 07'dan so'raymiz. Assalomu alaykum. Sotildim, qaytdim to'g'ri? Qaytdi. Nechidan qaytdi? Yili nechi? 12. 4000 dollardan qaytibdi aziz obunachilar mana. Bardo Svetdagi 07. To'g'ajon salomat bo'lasiz. Nexia'dan so'raymiz. Nexia 3'dan. Aka sotildimi, assalomu alaykum. Nechidan qaytdi? Ha, nechidan qaytdi bu? Ha, bo'ldi, o'zlaringiz minasizlar. Hozir nima qilasizlar, mehmoningni? Ha, ya. Assalomu alaykum. To'g'ri sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? Yil nechi? 14, 7.5 dan qaytdi aziz obunachilar mana Cobalt. Aka, sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 9 dan. Yil nechi edi? 29 dan qaytibdi aziz obunachilar. Aka, sotildimi, assalomu alaykum. Nechidan qaytdi? Yili nechi edi buni? 20. Narx qimabdi aziz obunachilar. O'zingiz nechi pul deyapsiz? 7400 ha. 7400 dan qaytgan. Aka sotildimi bu? Nechiga? 4000. Yili nechi? 9-4000 ga sotilibdi. Aytishlar bo'yicha. Aka sotildimi? Nechidan qaytdi, shoshmang. 3900 yil nechi buni? 11. 3900 dan qaytibdi mana Matiz. Xo'sh, ravondan so'raymiz. Yomg'ir yog'opti aziz obunachilar, bizga xizmatda. To'g'ri? Bir tushirasizmi o'ylaysizmi? O'ylaysiz, bir tushirasizmi? Nechi pullan qaytdi? Bek Buxoro. Aka, salomat bo'ling. Ha, aka sotildim, qaytdim. Nechidan qaytdi? 3600 yil nechi? 2010, 3600 dan qaytdi aziz obunachilar, Matiz.
telefon nomeri aytasizmi? Aytaloma qo'ydim. Ayting telefon nomeringizni, bunga ham qo'yib yuboramiz. 93 454 454 11 21 11 21 kimga ma'qul bo'lsa Matiz best mana. Sotib olishlaringiz mumkin. Bek Buxoro deb qilgan? Ha. Akajon. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Bumi? Ha, nechidan qaytdi? 402 dan. 402 dan yil nechchi? Telefon nomeringiz tez ayting. 91 bilan 412 35 13. Mana shu telefon nomeringizga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa qara Nexia avtomashinasi. Sparkdan so'raymiz, to'g'ri? Sotildimi, aka? Yo'q, yo'q. Nechidan qaytdi? Tak, 5500 bo'ldilar. 5500 bo'ldi, yil nechchi? 15. 15 5500. Telefon nomeringiz tez ayting. 700 ga beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 93. Aha. 477 99 97. Mana shu telefon nomeringizga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Spark, mana. Akajon, assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Yo'q, qaytdim. Nechidan qaytdi? 7200 dan qaytdi. Yili nechchi? 18-19 7200 dollardan qaytdi. Telefon nomeringizni ayting. 90-612-70-79. Mana shu telefon nomeringizga telefon qilasizlar. 7300 ga naqdga beramiz debdilar. Kimga ma'qul bo'lsa mana. Sizni qilgandasiz. Assalomu alaykum, akajon. Yaxshimisiz? Sotildimi, qaytdim? Qaytdim. Nechidan qaytdi? 8000 ga bermadim. 8000 ga bermadingiz-a? Yili nechchi edi buni? 18-19 ga bermaz, avtomat. Telefon nomeringizni ayting. 654-77-76. Mana shu telefon nomeringizga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa mana. Avtomat, avtomat. Nomeri 747. Sotildimi, tog'o? Sotildimi? Nechidan qaytdi? Yili nechchi? 2009 4700 dan qaytdi, Nexia 2. Aka, sotildimi, qaytdim? Nechidan qaytdi, aka? 8200 dan, yili nechchi? 18-8200 dan qaytibdi, Ravon. Keyin Ravonga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Tog'a, sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 7200 dan, yili nechchi? 18 mokra asfalt, Ravon. 8200 dan qaytibdi aziz obunachilar. Sotildimi, aka, assalomu alaykum. Nechiga sotildi? 8000, yili nechchi? 8000 ga sotildi, 19 bo'lsa kerak menimcha. Aga, shoshmang. Sotildimi yo qaytdimi? Nechiga? 3,5 yil nechchi? 12 3,5 ga qaytibdi. Sotilibdi. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildimi, qaytdim, aka. Nechidan? Yili nechchi? Telefon nomeringiz ayting. Ayting, ayting. Kerak yo'qmi? 3700 dan qaytdi, 2011. Zo'r arzon ekan-a? Ha, arzon. Sotildimi, tog'a? Sotildimi, yo qaytdimi? Nechidan qaytdi? 62 dan. Yili nechchi? 16-6200 dan qaytibdi. Mana aziz do'stlar, zontikka o'tiribmiz. Sotildimi, aka? Shoshmang. Aytdim, aka, qaytdimi, sotildimi? 3900 dan qaytdi. 3900 dan qaytdi, yili nechchi? 17-3900 dan qaytdi aziz do'stlar. Keyingi bu Matiz. Yana bitta yangisidan. Buni 5000 so'da yotgandilar, aka. Ha. Yo, 4000 mi nima? 4000 2010 bo'lish kerak, men senga qilgan bo'lishim kerak. Mana bu yoqdan chiqib kelyapti, yomg'ir urib yotdi aziz obunachilar. Pasat tushdingiz. Biz ham muxish bilan ikkovimiz bu yoqqa nima ko'tiramiz? Dontikdagiga. Aga, to'xtamadilar-da. Aga, to'xtaysin bir. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 1900 ga bermadingiz, yil nechchi? 5. 2005 1900 ga bermoqdilar. Mayli, akajon, sotamiz bo'pti. Ha, yagmut shoshanaqni. Nechidan qaytdi? 4800. 4800 dan qaytdi, 2010 yo 2009. Sotildimi, aka? Nechidan qaytibdi? 26 millionmi? 2600 danmi? Yil nechchi edi buni? 27. Aka, nasringdan cho'ktirmang, hayot o'li ollakka kelasi hafta sotasiz. Ishingiz bo'lmasin, hali hammasi yaxshi bo'ladi, aka. Quyoshli kunlar keladi bizaga ham. Davay, aka, charchamang. To'g'ri, sotildimi, qaytardingizmi? Nechidan qaytardingiz, shoshmang. 4400 dan Nexia 2, ha? Yili nechchi? 2010 4400 dan qaytdi. Telefon nomeringizni ayting, tog'oy. 91lik. 974. 67-77. Mana shu telefon nomeringizga telefon qilasizlar, tog'o, mashinani yetib berasiz uyiga. Metani bor ekan. Yurgan nechta? 1 kuri 70 mingta. 1 kuriga 70 mingta udari bormi? Ha, Lux kompaniya udari yo'q.
Jones Lux kansan iraga. Nasib bo'lsa lentani to'qib yetib berasiz to'g'ri. Davay mayli. Ana shunaqa yaxshi obunachilarimiz ham bor.